Beeline, hayotning yorqin tarafida bo'l. Uzmobile, ishonchli aloqa mobil operatori. Ucell, hayotni yaxshilik sari o'zgartir. Mobius, bir qadam oldinda. Men hamma kompaniyam zo'rno bo'ldim. Shu obozim aka o'z ko'rz mavzulardan. Yaxshi, normal. Me. Antenna chiqmay chiqdi. Mazey. Nail, suv qo'y, suv. Nail, skoriga telefon ber. Hurmatli mobil aloqa operatorlari, siz bizga nafaqat yuqori tezlikdagi internet, balki sifatli aloqa beratgandirsiz. Lekin siz kimnidir umrini saqlab qolishingiz mumkin. Bunga foydasi yo'q. Uyat bo'lmas ishton kiymay yursa ham. Nail, qatdan shuncha mahorat, boylik, pul. Shu mashina hatto. Bankman, o'g'il avvallar nima bo'ldi? Hatto ularni osmondan. Peshona terimga olganman bu narsalarni. Xullas sizlarga aytib beraman. Nimadan boshlagan? Bozorda edim. Bitta olma yetadigan soqqam bor edi. Bitta olmani oldim. Buni aylantirdim-da. Ikkinchisiga ikkita olma oldim xullas. Ikkinchi olmani aylantirdim. Keyin olma chemas ketdi. Ikkitani to'rtta qildim. To'rttani shu aylantirib, yashikkacha yetib bordim. Shu olmadan keyin boyib ketdim. Yo'q, o'rtada bir juda ham qayg'uli voqea yuz berdi. Xo'sh, qaynotam olamdan o'tib qoldi. Yashaganman. Keyin o'shandan keyin boy bo'lib ketdim orqasidan. Shuna qaynotaning boyligi bilan boy bo'lib ketdingmi? Yo'q, bitta olma qoradi. Sening karkar do'sting. Ko'zingga qarab yuray. Tushmadim, san mani kimligimni bilasanmi? Yo'q. Sen mani kimligimni bilasanmi? Man maktabda faqat 5 baholga o'qiganman. Man 9 yoshligimda 200 kilo oshganman. Man 16 yoshimda jahon chempioni bo'lganman. Man 14 yoshimda UFC dan chempion bo'lganman. Nail, senga hayronman. Dadaning 4 ta zavodi, kafelar bor. Nega senga ishlatgan bermaydi diktasini? Aka, ishonasizmi yo'qmi? Men ham shu narsaga hayronman. Shu menga bering deyman, men shuni yurgizay ikkitasini bo'lsa ham. Yo'q, bilmayman. Shu qanaqadir nidaveriya bor-da menga. Marimda ham shu. Mana dadamning 2 ta zavodi bor, bizneslari bor. Yoshim katta bo'lib qoldi. Bering menga bittasini ishlatsam, bilmadim, ishonchsizmi? Shuni tushunmayman. Juda ham asabimga o'ynayapti shu narsa. Uni bilib qo'y. Dachang bitib qoldimi? Endi fundamentdan boshladim. Endi boshladim. Ana vaqtlarda o'ynadim. Yo, birinchi fundamentdan. Zashda malikom ribomke imma chishki im devchonke. Yes, po 200 gram zruchatki ili даже полкило. Вот он, зара, вот он. Ана. Ден кузов. Да, я. Ана 30 мин қарзы бар, шар баба ала демейсен. А вот кашкагыма. Халат. Thank you.